Ishingiz искусственный gullar moda bo'ldi. Assalomu alaykum. Biza bugun Urganch Unimarkda toza yangiliklar bilan sizlarni tanishtiramiz. Bilasiz, Sardarbek o'zi yetib Xitoydan ajoyib yangiliklar olib keldi. Yaqinda 1 oktyabr ustozlar kunini ertalabdan harakatni boshlayveringlar. Xitoydan прямой keladi. Bilasiz, Toshkentdan emas, arzon gani uchun ham hamma qulay tarafi bu Urganch Unimark. Подарка uchun deysizlarmi, sovg'a uchun deysizlarmi, hammasini shu yerga kelasizlar. Ena, emini yangilik desa bo'ladi. Kuz kirdi, yomg'ir yog'adi. Trend ishlash uchun ham 310 lik chekman. Moda bo'ldi bu, bilasizlar. Keyin прозрачный ham bor bundan. Ena, bom законный. Mashhur зонтик bu hozir. Wow, yetadi. Вообще zo'r. Har xil зонтик larimiz bor, bemalol kelaverasizlar. Kuzda bizada shunday прикол narsalarga ham qaranglar. Kirgan vaqtda kilitlarni dandirab nera qo'yganingizni bilmang. Hamma o'chganlar uchun zo'r ekan. Zo'r kirdik ko'rasiz. Zo'r, a? Madina, tuning man ko'rgan shu zon necha so'm? 1000 dollar. 95 ming so'm, qimmatmi? Arzon. Коврик богатый. Баня tashlaysizlar. Manga yoqdi bu. Тигровый sira qaranglar, тигровый. Tangir. Вообще богатый, а? Четкий. Har xil turlari bor, ko'ringlar, yana ajoyib. Bizada yana o'tik bosadigan apparatlarimiz endi maktabchilar uchun, o'quvchilar uchun dim zarur. Narxlasa dim arzon. Hozir ichida yana bir narsani ko'rib shokka tushdim. Shunchalik arzonmi? Gold цвет uyingizga xushrab berib, вид berib turadi. Mana o'sha men aytib turgan narsa. 255 ming so'm. 3 dona qolibdi lekin. Ina bo'lsa undan ham arzon. 210 mingniki bor, ina buni qaranglar, 160 ming so'm. Bizada faqat arzonchilik deydi-ku. Uyda pechka bormi? Asa non tayyor, issiqqina, tayyorgina deb xamirni o'tkazib solib berasizlar, yana pishib chiqadi. Hozir shunday narsalarimiz ham yegan, narxini qaranglar, 40 ming so'm. И bu 65 ming so'm. Piroglarni o'tkazib solib beraman desangizlar, kichkina oila bo'lsa, bular ham bor. Yana har xil turdagilar keldi. Yana bizlar выбор larga qaranglar. Urganch Unimark yomon kengaydi lekin. Qo'ysi bir vaja reklama etishni bilmayapman. Kellaga sig'maydi. Bu yerda 2-3 kun ketadi hozir обзор. Avval 1 kun, 2 kun ketaradi. Nima qara, hamma narsa bor, hamma narsa. Endi kofeni sezoni keldi, voy dod, suti choyni sezoni keldi. Shakarlar, yog'lar sotadigan narsalar. Bu nima sotadi ekan? Shakar manimcha, точно bildim. Endi yog' idishlarimiz yana. Bular yana 75 ming so'mdan turibdi yana. И bunda yon chechinkani ishlatadigan tuzundan ko'p g'ishir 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 edi. Obajatamsiz nima? Albatta seni qaynatirman-ku, tomat bo'lsangiz kutar kutar kutar. Tomat sezon keldi. Pikkalina набор ni ko'ramiz bugun. Tavani birinchi pishiradigan degan og'ir, ajoyib sifatli ekan. Buni og'irligini bilasizlar. Bunda hamma narsalarni solib pishiraverasizlar, steyklarni ham pishiraverasizlar. Вообще набор chiroyli ekan, цвет chiroyli ekan. Bunda kichkina qozoni. Bunda dimlamlarni bosib, palovlarni bosib uraverasiz. Кухня uchun zo'r набор. Biz o'z oilamizda bugun maqsadimiz сок chiqarish uchun, bolalarga vitamin bo'lishi uchun, lavlagi, gashir, olmadan сок larni chiqarib berish uchun yana shu nomaga keldik. Bu 695 ming dedimi? Ha. 560. 560 ming so'm ekan. Uyda обзор ini ko'rsataman chiqarib. Shunga zo'r. Bolalarni umidini diklab, qonuni diklab beradigan shu narsa shu. Bergin. Sardarbek. Yo'qmi? Mabodo men utsam xudoyim, xalqim, Alloh ko'rib turibdi. Narsa oldik. Madinani odini yozdirdik. Bir urib beramizdan, bizlar ham tashlab beramiz. Qanday qani buni? Bismillahirrohmanirrohim. Ilohim umri o'tqaymiz. Ilohim, xudo xohlasa, yaxshi niyat yarim mol deydi-ku. Non olsam shu yerga kelaman. Muta qimmatmi? Yuri tashlaymiz, Madina. Xudo xohlasa. Salomatini yaxshi. Ilohim. Ko'pdan uribsiz-ku, Sardarbek. Yo'q, men yo'q vaqt urib turaman, men xabarim yo'q to'g'risi. Aynan. Halol, честный, haqqoniy bo'ladi inshaalloh. Kim men uchsam omad bersin. Yetgasa arkada bir fura vaziyatni ko'ramiz. Sardarbek Urganch Yurmoqni orqa tomonni hali hech kim o'tib ko'rmagan, sizlar bilan bugun o'tib ko'ramiz. Yukka yana yugurib o'tdim men ham. Vajdim ko'p kelgan, hazzati assortimentlarni hech qachon ko'rmagan narsalaringizdan kelib, ko'rib, qiziqib, aylanib, bir dona bo'lsam ko'nglingiz ko'tariladi. Narsa xarid etib ketsangiz bu yerda o'sha dim arzon. Bolalaringiz bilan kelaveringlar. Har xil narsalar kelgan bu yerda inom. Hali endi toqlab turibdilar, склад ini hech qachon kuzatmagan, sal бардак roq, lekin chidasa bo'ladi. Chunki yangiliklar bor bu yerda. Ina o'yinchoqlar deysizlarmi, tomoshalar deysizlarmi, прикольный narsalar. Bog'chachilar, bolalaringiz aksiyada o'tdim narsa beriladi. Hamma narsamiz betonga ilib turibdi.